Yana 100 ming o'tib bering. Sizni hurmatingizdan. Yo, yana 100 ming o'tib bering, keyin yana qattiqlik qilib bitta bosh qotirmang, 100 ming. Bir joyga olishsa, bir joyga emas, 10 tami, 5 tami haydab olsa ham ketaveradi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, Ulqon uz kanalining ashaddiy muxlislari, hurmatli obunachilar, barchangizga Allohdan barakali kun tilagan holda biz bugun video syomkalarimizni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan boshlash arafasida turibmiz. Hurmatli obunachilar, videoni boshidan bittadan like bosib, mana shunaqa manzarani bittadan havas qilib qo'yinglar. Hammamizga kamida mana shunaqa qilib boqish nasib qilsin. Quvonchbek qo'rlariga kelganmiz. Gapni cho'zmay qo'yaylik. Quvonchbek, yaxshimisiz? Eldor aka, kelladingmi? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa like bosib, kommentariyada otangga rahmat deb turishda davom etinglar. Yana mana shunaqa katta partiyalarimiz olib kelaveramiz aka. Barakasi bersin. Sizda faqat katta partiyalar. Xudo xolasa hammasi ustidan oshiq. Barakasi Har bir bersin. partiyamizda ustidan oshiq qo'yimiz bor. Ko'z tegmasin. Hurmatli obunachilar, xo'p, holatlarni ko'rib turibsizlar, bo'y basti, eti, hamma yog'i yaxshi. Bitta kichkinaroq ehsonga mana shularni so'ysa ham bo'laveradigan holatda. Xotirjam. Xo'p, hammasi qo'chqormi buni? Hammasi qo'chqor aka. Barakasini bersin. Soni nechta birinchi partiyaga? 170 bosh. 170 ta akalar, turishini qaranglar. Standart. Xudo xolasa hammasi bir xilda. 170 bu aytar so'zga osonu, lekin mana объем ni ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Bitta mahallaga haydab yuborsa, mahallani to'ldirib qo'yadigan darajada. Xo'p, yosh oyligi necha oylik bularni? Yosh oyligi aka 6 oylik plus. 6 oydan o'tgan. To'g'illari ham bor ichida ko'p. Mana akalar. Xudo xolasa hammasi yirik ekan, Quvonchbek. Xudo xolasa etvoshi to'llarini qarang. Toza kashtan baxmallaridan 2 dona sarig'i bor. Eng qizig'i, Qolgan hammasi sariq, qora baxmal kashtanlaridan eng aka. qizig'i bu rangi, hurmatli obunachilar, hammasini sifati a'lo daraja. Tovlanishiga necha tovlanishiga, ha, Quvonchbek? Xudo xolasa toza hisor narsa olib keldim. Mayda chuyda hayshaki jaydari qo'ymas. Ko'zni qamashtiradigan, miyaga dam beradiganlardan, hurmatli obunachilar. Inshaalloh bitta zo'r taraf shuki, shunchani ichida xohlasangiz bir dona tanlab olsangiz ham bo'ladi. Bir donaga ham sotiladi. Bir dona tanlab olsangiz ham bo'ladi. Haligi оптом qo'ra, оптом sotamiz emas. Xohlaganingizni tanlab olishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, bular qachon keldi, Quvonchbek? Bular aka kecha kuni yetib keldi, jullarni oldirib, hammasiga как положено 100% emlashlarini qildirib qo'ydim aka. Tayyor. Boqishsa Olib bo'ldi. borishadi, hasharni berishadi, 200 gramm, 300 grammdan yemini berib tursa bo'ldi. Boqishsa bo'ldi ekanda, boshqa ish Boqishsa bo'ldi qolmabdi. aka. Xudo xolasa hammasi barakali, yaxshi narsalar, arziydigan puliga. Yunglari olingan, emlamalar qilingan bo'lsa, Xudo xolasa bir повтор ni yana bir haftada qilib qo'yishsa, Ha, o'zlari uchun Xudo xolasa yana bir qul qilib olishadi. Akalar, Xudo xolasa sezon o'zi yakunlanib qoldi. Bitta katta partiya kelganini o'zi katta baxt. Xuddi shunday 100 ta 150 tagacha kelyapti. Lekin Barakasi bunaqa bersin. 500 talik kelgani yo'q. Xudo xolasa bugun o'sha aytdi-ku, like bosib, kommentariyani banglatib tursin. Bitta ikkita emas, 500 ta qo'zi bor aka. Barakasini bersin. Quvonchbek, endi videoni boshladik-ku, narxi bilan boshlaylik endi, hali kutib qolishmasin. Narxi ham aka bilasiz. Ko'p olinadi, arzon olinadi, и xalqqa ham arzon yetkaziladi. Sizni obunachilarimiz bilishadi, tanishadi. Shunday aka, Xudo xolasa narxini ham o'ta chiroyli qilib, shu narxini aytaman, сразу kommentariyaga otangga rahmat deb yozishadi. Inshaalloh. Сразу. Necha bilan qo'yamiz? Oldi qochdi gap keragi yo'q aka. Hop. To'ridi. Hop. 3.9 ga оптом iga aylantirib qo'yaman. Chiroyli qilib o'sha kommentariyani banglatib, like bosib qo'yishadi. O'tgan safar 3 million 900 O'tgan safar 100 ta chiqardik, bundan arzon chiqardik. Endi 170 ta kelsa undan qimmat chiqadimi? 5 oylik bilan to'qliq chiqardi. Yo, Farqi bor. endi baribir sal narxini kelishtirib bering, e. To'qlini necha pul O'tgan, yo, qo'yyapti misol? o'tgan safargi narxdan Yo. farq qilib qolyapti. Yo, yo, yo. O'zim Yo, yo, qo'yayotganimni sal qo'ying. kelishtiring, Quvonchbek, yo'q. Yo, o'zim qo'yayotganimni qo'ying. Quvonchbek, ko'pdan ko'p qoladi. Sal kelishtiring. 38 dan. Yana o'tib berasiz 100 ming. Yo. Yana 100 ming o'tib bering. Sizni hurmatingizdan. Yo, yana 100 ming o'tib bering, keyin yana qattiqlik qilib bitta bosh qotirmang, 100 ming. Bir joyga olishsa, bir joyga emas, 10 tami, 5 tami haydab olsa ham ketaveradi, 3 million 700 ming so'm olishsin. Mana hurmatli obunachilar mana. Tanlab olishsa lekin Hop. donasini o'sha zo'rini misol mana shuni shunday kelib oyog'ini tortib tanlab olishsa kelishamiz. Ozmoz farq qilishi Ha, mumkin. ozmoz plusi bo'ladi. Hurmatli obunachilar, lekin bu terilib turishi, bu manzara to'g'risi odamni o'ziga tortadigan manzara bo'lib turibdi. Like bosib tanish bilishlarga jo'natib qo'yinglar. 3 million 700 haydab olsangiz, оптом olsangiz o'sha narxda ketaveradi. Tanlab olishga ozmoz. Endi buni kelganda titib-titib ko'rasizlar. Ichida mana bunaqalari bor akalar. Haqiqiy qizil kashtanlari bor. Shoshilib kelinglar. Tepasida mana issig'ida оптом kelgan joyda ulgurib qolinglar. Maza qilib tanlab olasizlar zo'rlarni. Nima dedingiz? Aka, kelishsin, qo'ydi ustida savdo qilaylik, oson bitadi, xudo xolasa dilxiralik bo'lmaydi. Agar Dastlabki, ha. imkoni yo'qlar, misol endi musofir yo boshqa uzoqroqdagilar Telegramdan chiroyli qilib bitta-bitta qilib borini bor qilib video qilib beraveramiz. Dastlabki qayergacha? Dastlabki 12 ta viloyatga ketaveradi aka. Keyingi partiya qanaqa chiqadi? Keyingi partiyaga aka bundan ham yirik zo'rlar o'sha hunar borishadi, yemga tashlaydiganlar. Olib chiqamizmi? O'shalarni qo'yamiz. Ketdik. Hurmatli obunachilar, videoni boshida aytilganidek, partiya, har bir partiyaga soni ko'p. Tanlab olish imkoniyati ham shunga yarasha degani, xudo xolasa, Quvonchbek. To'ppa to'g'ri aka. Aytyapmiz, soni ko'p. Qo'y tugadi, tugab qoldi, unaqa gap bo'lmaydi. Xudo xolasa. Quvonchbek buni olib borsa, yemni o'zi so'rar ekan bu qo'ylar. Yem bermasa qarg'aydigan variant aka. Hurmatli obunachilar, bu Yemga badaniga tayyor. Bu badan, bu etga, bu qo'l oyog'iga agar yemini bermasalaring ham bo'lmaydi ham. Soni nechta buni? Soni 65 dona aka. 65 ta. Yosh oyligi necha oylikka beramiz? Yosh oyligi o'zi to'liq o'tib qolgan aka. 7 oylik atrofida. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, buni dumbalari, ranglari, ya bu yurishlari odamni o'ziga chorlaydi. Ol, ol. Sotib olmasa ham bo'lmaydi deyapti qo'ylar. Uzunligini qarang, qo'ylardi aka. Gazini ko'ring. Qo'ylar qaranglar akalar. Toza hisor narsa mana shu bo'ladi. Mana Toza. shunga, mana shunaqalarga bittadan tirs qilib like bosmasak, nimalarga bosamiz, a, Quvonchbek? To'ppa to'g'ri aka. O'shalar bilan bir partiya keldim bilan. Ashlar bilan bir partiya keldi aka. O'sha eng oldi. Pachka 65 ta bir xilda qilib terib qo'yganman aka. Xudo xolasa kam ko'sti yo'q. Kam ko'sti yo'q. Yeb ichishdan ham umuman muammosi yo'q aka. Sog'lom. Boqishsa bo'ldi deng. Boqishsa bo'ldi aka. Olib borishadi, yemini berib, hashagini berib, chiroyli qarasa, chiroyli natija beradi aka. 7 oylik dedingiz bularni? 7 oylik. 7 oylik atrofidagi mana qo'chqorlar, hurmatli obunachilar. Endi bu badaniga o'zi asli yeb ichishini so'rash xato, lekin baribir so'rab qo'yamiz obunachilarimiz uchun. Quvonchbek? To'g'ri aka. Uyga boradi, misol shu bugun chaqirtirsa 10 kungacha xotirjam sinab olishaveradi. aka. Bemalol sinovlari bor. Umuman muammosi yo'q, aytyapman-ku. Qo'yda turish yoqsa bo'ldi. Barakasini Yeb ichish bersin. sog'ligiga 10 kun garantiyasini beraman. Hurmatli obunachilar, mana hozir Toshkentdan ham kelib 10 ta qo'y olib ketishdi. Boshqa partiyadan 10 ta kelib olib ketishdi. Sizlar ham tepasiga kelinglar, haligi qo'y ko'pligidan qaysi birini tanlashga ham bosh qotib qoladigan holatda Shunday turibdi aka. hozir. Asli men o'zim ham misol o'sha narsani tasdiqlayman. Kelishsin, ustida ko'rishsin, savdo ham oson bitadi, dilxiralik bo'lmaydi Xudo aka. xolasa. Endi Kelsalaring imkoniyat kelib- bo'lmasa, uzoqroqda bo'lsa, borini bor qilib, chiroyli qilib, bitta-bitta qilib video qilib tashlab beramiz. Xudo xohlasa, mana Yetkazib olib borib beramiz. Xursand Muammosi bo'lib yo'q. olib ketishdi akalar, Yakkasaroyga ketdi qo'ylarimiz. Inshaalloh sizlar ham kelsalaring zo'rlarini tanlab olish imkoniyatlaring bo'ladi. Narxini kelishtirib berasiz bu partiyani ham lekin Qurg'onchbek. Narxini aka o'sha hashagi jaydari qo'zin narxida qo'yib beraman. Hech bundan Undan qo'yamiz. umuman muammo qilishmasin aka. 4,5, 5 unaqa narxlar yo'q aka. Biz shuni yopishtirib aytamiz, o'sha narxni aytaman, kommentariyada сразу otangga rahmat deb yozishadi. Xudo aka. xohlasa. 4 million 200 ming so'mdan bir joyga sotdim aka. 4 million 200 dan. 4 million 200 ming so'mdan bir joyga и 10 tami 5 tami haydab olsa ham ketaveradi aka. Sal kelishtirib berasiz. Tanlashmasa bo'ldi. Quvonchbek endi yirik kelib qoldi deb 4 million 200, 4 million 500 dan sal kelishtirib bering. Boqishsin obunachilarimiz. O'zi ko'ryapsiz, 38 4 millionga qo'zi beryapti. Endi 200 ming farq qilsin. Yo, endi shunaqa yo'q Quvonchbek. Hashak, ona hashakka endi sutdan chiqqan qo'zilarni ham 4 million Sal qo'yishyapti. kelishtiring bo'pti, ozgina. Ozgina farq qilsin. Ozgina kelishtiring siz ham. 41 dan berdim. 4 milliondan. Yo'q. 4 milliondan bir joyga yengil baraka bering, boqishsin. 4 millionni sanab berish ham oson emas har bittasiga. U og'izdan chiqaveradi 5 million, 6 million ham. Baraka olsin. Hurmatli aka. obunachilar, 4 million so'mdan оптом. Tanlab olsa kelishamiz aka. Katta farq qilmaydi. Yo'q, yo'q, ozgina plusi bo'ladi. Oz-moz farqi bo'ladi. Hurmatli Kichinasini obunachilar. olsa minusini ham qilib Ha, beraman. minusi ham bor. Ha. Dastlabkilar bularniki nima bo'ladi? Dastlabki 12 ta viloyatga ichida yetkazib olib borib beraman aka, bесплатно. Kelishtirib olib borib beriladi mana. Hurmatli obunachilar, yuzlarini, yaltirashlari, badanlari, ranglariga alohida e'tibor berasizlar. Xudo xolasa qo'ying bormi desa, uyalmasdan, qo'rqmasdan bor mana ko'r deganlari mana shu bo'ladi, hurmatli obunachilar. Bo'ylari ham aka 75 atrofida. Mayda chuyda qo'ymas. Ha, 70 plyusga bering. Ha, 70 plyusga olishsin. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, tavsiya qilaman, qo'ylar haqiqatdan yaxshi, zo'r narsalar kelib tavsiya qilaman. Keyingi partiyamiz ham bormi bizda? Keyingi partiyasi ham bor. Olib ko'rsatamizmi? O'sha Sariq ishqibozlariga sap sarig'idan bitta ikkita emas. Tilla ranglaridan. 52 dona zo'rini terib qo'yganman. Narxi ishqilib tilla bahosidan. Yo'q, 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 narxi o'sha qora qo'y narxida Olib ketadi. chiqamiz, Bizda a? bilasiz-ku. Ketdik Olib bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, bu partiyamizga inshaalloh mana tilla ranglaridan son nechta munasabat? Soni 49 Quvonchbek. dona aka. 49 dona. 49 ta. Bir pachka. Hammasi qo'chqormi? Bari qo'chqor aka, birorta pichma sovlig'i yo'q. Hurmatli obunachilar, ranglarini ko'rib turibsizlar, xudo xolasa bir-biridan go'zal. Bo'ymaslari, qo'l-oyoqlari uzun. Yeb ichishlari yaxshimi? Yeb ichishda umuman muammosi yo'q aka. Olib borishadi, сразу yemga tashlashadi. Xudo xolasa mana holatlarini ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Ozg'ini yo bironta xurugini hozircha ko'rganim yo'q. Mabodo ko'rinib qolsa ham mana shu bor ekan deb ko'rsatib o'tib ketiladi. Hurmatli Qolaveradi, obunachilar. ko'ngillariga yoqmagani qolaveradi o'zimga. Ishda bunaqa oqishlardan, sariqlaridan hammasidan bor, mana yuzi oqlaridan, hurmatli obunachilar. O'sha sizlar so'ragan, sizlar talab qilgan hammasidan bor inshaalloh. Bor. Kelib ko'rib tanlab olsangiz ham yana nur ustiga a'lo nur bo'ladi, bemalol aytishingiz mumkin, hurmatli obunachilar. Bular ham shulardan bir partiyada kelgan. Shular bilan bitta partiyada keldi. Xudo xolasa kam ko'st yo'q. Yo'q, yeb ichish sog'ligiga 10 kun garantiya. Tavsiya qilaveramiz. Xotirjam. Nech pul qo'yamiz endi bu haligi sarig'i ekan deb turib Yo'q, yo'q, bizda Osmondan unaqa kelish narsa yo'q bo'lmasin. aka. Yopishtirib 42, 43, 4,5 unaqa narx yo'q. Tekkiz buni ham 4 million so'mdan qora qo'ydi narxida dedimi? Hop. Labiz. Kami bor. Bir joyga olib o'tib beraman. Nech pul? Telefon qilsa her Ya telefon qilishsa u 100 so'm o'tib bergansiz ham o'tib berganda videoda bir kelishtirib bering, obunachilarimiz olishsin. Telefonni mana 100 ming so'mdan 200 mingni o'tib berasiz, 3 million 800 dan bor baraka. Shunisiga tortishmang 3 endi million o'zim mana 800 dan arzon narsaga. Maza qilib boqsin obunachilarimiz. Optim olishsa o'tib 4 berasiz. million so'mdan yoqqanini olishsin. 3 million 800 dan bir joyga olishsin. Hurmatli obunachilar, 3 million 800 ming so'mdan sifatlariga o'zlaring baho beringlar. Buni o'zimiz hali ortiqcha ta'rif bermaymiz. Boquvchi o'zi shunchaki kommentariyada baho berishsin. Xudo xolasa yoqqan bo'lsa like bosib, kommentariyada omad deb yozib qo'yinglar. Ortiqcha gap so'zi kerak yo'q, ha? To'ppa to'g'ri aka. Barakasini bersin. Hurmatli O'zi o'sha obunachilar, kommentariya uchun, iliq fikrlar uchun ishlanyapti. O'ta yengil narxi. Musofirdagi akalarimiz o'tgan galgi videoyimizda biz uchun ham video qilib berasizlarmi deyishibdi. Bemalol aloqaga chiqinglar. Telegram, WhatsApp, Imo hamma ijtimoiy tarmoqlarda nomerlar ulangan, ha? Bitta desa, bittani ham chiroyli qilib video qilib tashlab beramiz. Xudo xolasa. Kim Ishlarni qaysi bitiramiz. respublikada ishlab bizni kuzatyapti, kommentariyaga yozib turasizlar. Inshaalloh sizlarga ham alohida videolar qilib beriladi. Keyingi partiyamizga qanaqasi chiqadi? Keyingi partiyamizga aka o'sha har doimgidek o'zi bilishadi klientlar. Bonus partiyami? Turishadi. Bonus ham и go'shtni, go'sht yo'nalishiga boqadigan, go'shtni yorib yuboradigan arabiylardan bor. Ya ketdik o'sha Shularni olib chiqamiz. chiqamiz. Ketdik. Hurmatli obunachilar, navbatdagi partiyamizni qabul qilib olasizlar. Soni nechta buni, Quvonchbek? Soni 35 dona aka. 35 ta, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor mana, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa yosh oyligi necha oylikka beramiz? Yosh oyligi 5 oylik плюс минус aka. 5 oylik atrofida. Hammasi yeb ichishlari yaxshi, xudo Yeb xolasa. ichishdan umuman muammosi yo'q. Etini qarang bularda. Bitta kichkinarog'i bor ekan. Bor aka, shu ko'rsatib qo'ying, o'sha 4 oylik atrofida. Bitta kichkina endi borini bor deymiz, hurmatli obunachilar. Xo'p, endi buni bunaqa qo'ydi o'tgan safar ham Samarqandga sotdik a? Ha, o'tgan safar ham 50 ta olib kelgandim. Ha. O'sha bila aytdimi sizga, o'sha ishqibozlari olishadi deb, o'sha 3 kishicha oldi-da, 20 ta, 20 ta, 10 ta qilib. Ha, asosan Samarqand, Buxoroga Samarqand, olishdi. Buxorolik akalar bilishadi buni. O'sha go'shtni foizini ham ko'p qiladi, go'shti ham shirin bo'ladi buni. Tez yetiladigan varianti. Son nechta dedingiz? Soni 35 dona. 35 dona, hurmatli obunachilar. Bir qo'raq tashlab qo'yaman degan aka ukalarimiz bo'lsa, bir qo'raq olib qo'ysalaring bo'ladi. Sababi u sezon ham o'zi oxirlab qoldi. Inshaalloh endi bundan buyog'iga qo'zilar yiriklashishni boshlaydi akalar. Haligi 10 millionga 3 ta olib qo'yaman, 10 millionga 4 ta olib qo'yaman degan gaplar bundan keyin topish qiyin bo'lib qoladi, xudo xolasa. Ha, Dushanbe endi asli puli ham yengil buni Eldor aka. Ha. To'g'risi. Pulidan boshlaymizmi bo'lmasa? Pulidan boshlaylik. Hop. Rosa gapirib haligi qimmat etib qo'ysa ham bo'lmaydi. Ha, Hamma gap pulida. Qimmat etib keyin gapiraveramizda. Yo'q. Arzon aytamiz, ishqiboz bo'lib ko'rishaveradi. Xudo videoni, xolasa. ha? Aha. 3 million 300 ming so'mdan bir joyga sotdim aka. Oldi qochdi gapni keragi yo'q. Yopishtirib mana sizga obunachilaringizga bonus qilib, распродажа qilib 3 million 300 dan доставка ichida yetkazib olib borib beraman. Bundan ham o'tib beramizmi yo bo'lishimi? Telefon qilsa yana xayrini qilib beraman. Videoda bir 100 ming bo'lsa ham Ya, o'tib bering, telefon telefon qilsa qilsa- xayrini qilib berasiz. Yo'q, hozir sizga ham ularga ham yanami? 100 Sizga ming. 50, ularga 50, 100 ming. 32 dan olsin. Xo'p, 100 ming. 32 dan. Ularga Hop 32 dan. Mana sizni Bor, nafsingiz baraka. bo'lyapti-yu. Ketdi mana hurmatli obunachilar. 3 million 200 ming so'mdan bir joyga olgan ukalarimizga. Tanlab olganga necha? Tanlab olishsa 3 million 300 dan yoqqanini olishsin aka. 3 million 300 dan mana hurmatli obunachilar qo'ylarning holatini ko'rib turibsizlar. Ekranda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqib savdosini qilib olsalaring bo'ladi hurmatli obunachilar. Bularning ham доставка si bor. Hamma partiyaga доставка bormi, yeb ichishi yaxshimi? Ha, bir xil gap haligi boshlaringni og'ritmaylik. Hamma partiyaga o'sha gap so'zlar amal qiladi. Aloqaga chiqib savdosini qilib olsalaring bo'ldi, boshqa kamchiligi yo'q. Telefon qilishsa ishlarni bitiramiz aka. Keyingi Xudo partiyani xohlasa, chiqamizmi? Keyingi partiyani undan ham pulni yengil qilib qo'yib beraman. Ketdik bo'lmasa. Hurmatli obunachilar, bu oxirgi so'nggi partiya Quvonchbek. So'nggi partiya aka, o'sha eng puli arzoni. Bonusli varianti. Soni nechta buni? Soni 23 ta. 23 dona hammasi qo'chqor. 8 ta sovlig'i bor aka. Sovliq ham bor ekan u, ha? Ha, 8 Sovliq dona sovlig'i so'raganlarga. bor. Ana yulduzchaliklar sovliq. Ha. Kelganlar qo'chqor aka. Kelganlar qo'chqor mana. Yosh oyligi necha oylik? Yosh oyligi 3,5-4 oylik atrofida. Bitta ikkita 3 oylig'i ham bor ichida. Ha, 3 oy plyus deb beraylik bo'lmasa. 3 oylik plyusga olishsin. 100 kunlik atrofida mana 100 hurmatli kunlik atrofida. obunachilar. Xo'p, ranglarini mana yuzlarini hamma yog'ini ko'rib turibsizlar. Borini bor, yo'g'ini yo'q deb ko'rsatib berilyapti hurmatli obunachilar. Haligi qanaqadir ko'z bo'yamachlik qilib zo'rini ko'rsatib yosh qilingani yo'q, to'g'rimi? Yo'q, xudo xohlasa hammasi yaxshi aka. Hammasi Hamma gap boricha. pulida. Xo'p, pulidan boshlang. Bitta narx aytaman. Xo'p, O'ta yengil dedim, tortishmaysiz. 3 million 100 ming so'mdan доставка ichida uylariga yetkazib olib borib beraman. 100 ming so'mni o'tib berasiz. Hali kinoda aytadi-yu, har birimizga kishi boshiga deydi aka. Kalla boshiga. 100 ming so'mdan. Hammasini bir joyga olishsin, tekis 3 Bor million baraka. so'mdan bo'shatishga ketdi aka bag'i. 3 million so'mdan mana hurmatli obunachilar, доставка larni ham uyushtirib beriladi. Mana qo'ylarning holatini ko'rib turibsizlar. Mana boyatdan beri bir 2-3 ta xaridor akalarimiz ham kelib ketishyapti. Sizlarga ham tavsiya qilamiz akalar. Hammani ishi bitib ketyapti. Xudo xolasa sizlar ham kelsalaring, agar shu 500 ta qo'y ichidan ham ish bitmay qolsa, yo gap Quvonchbekda bo'ladi, yo kelgan Yo, odamni o'sha mol olgani chiqishgan. qo'y olish niyati bo'lmaydi. Shunaqa Qo'y akalar. olish niyati bo'lsa, Xudo xolasa ishini bitiramiz aka. Xudo xolasa akalar kelaverasizlar. Quvonchbek, partiyalar ko'p bo'ldi. Obunachilarimizga vaqtlarini ko'p olmaylik. Videoni yakunlab tezroq joylab beraylik. Nima dedingiz? To'ppa-to'g'ri aka. Telefonni tayyor tursin, video chiqishida telefon qilsin, ishlarni bitiramiz. Bugun hammani xursand qilamiz. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, sizlarning vaqtlaringni ko'p olmaymiz. Videoni mana shu yerda yakunlaymiz. Oxirigacha ko'rgan akalarimiz bo'lsa, bittadan like bosib, kommentariyada izohlarni qoldiringlar. Xudo xolasa yaxshi kunlarda, yaxshi videolarda ko'rish nasib qilsin. Sizga ham rahmat. Keyingi videolarda mingtali partiyalarda ko'rishguncha. Inshaalloh.